har bir ne'mat faqat va faqat Allohning o'zidan yetishini e'tirof qilib, tushunib, iymon keltirib, mustahkamlab butun vujudiga singdirib olgandan keyin ne'matga shukr qilishga o'tiladi. Ne'matning shukri ikki qismdan iborat bo'ladi. Ma'naviy shukr. Alloh o'zi shukrga buyurgan. Ana shukrli, va livalidey Qur'onda bor. Menga shukr qil deydi. Ana ma'naviy shukr ne'mat bergan zotga maqtov, til bilan aytib, dil bilan tasdiqlash. Allohga hamd bo'lsin, shukr bo'lsin, maqtov bo'lsin, menga sog'lik ne'matini berdi. Til bilan aytiladi, dil bilan tasdiqlanadi. Agar shuni aytmasa inson ne'matga noshukr bo'ladi. Dilida e'tiqod qilyapti, tilida aytib tasdiqlayapti. U avvalgi aytgan ne'mat faqat Allohdan degan aqidani takrori bo'lyapti. Haqiqiy shukrona esa ne'mat beruvchi zotni rozi qiladigan tarzda tasarruf qilish bilan bo'ladi. Odatdagidek qalaysan, sog'lig'ing yaxshimi desa, Allohga shukr, yaxshi, Xudo sog'lig'ini berib turibdi deb qo'yib ketaversa, u bo'lmaydi. O'sha sog'liqni Allohni rozi qiladigan tarzda tasarruf qilsin. Alloh sog' qilib qo'yibdimi, shukr qilib Allohga ibodat qilsin. Alloh halol degan yo'ldan yursin. Alloh menga nima sog'liq berdi deb sog'lig'ini haromga ishlatadigan bo'lsa, u shukrona bo'lmaydi. Allohga shukr, menga sog'liq berdi deb sog'lig'ini noshar'iy ishlarga sarflaydigan bo'lsa, bu shukrona bo'lmaydi. Hamma narsada shu, mashina ham shu. Mashinani yuvib, tarab, moyini moylab, o'zini yaltiratib, harom ishga minib borsa, u shukr emas. Shuni halolga, oilasiga, ishiga, ibodatga, masjidga, odamlarga yaxshilik qilishga ishlatsin. Harom xarish, gunoh ishlarga, o'ziga ham, xalqiga ham, eliga ham, yurtiga ham befoyda ishlarga ishlatish, o'sha mashina degan ne'matni noshukrligi bo'ladi. Kufrona ne'mat deyiladi. Mana shu narsa hamma ne'matlarga tegishli. Hamma ne'matlarga tegishli. Qaysi bir banda haligi aytilgandek o'ziga Alloh taolo tomonidan berilgan ne'matni haqiqatini tushunib yetsa,